kunda 19 soat turmasdan ishlaganman. 19 soat soat? ketgan, bir 4800 marta tortilgan. Assalomu alaykum. Yoshlar ijod ko'rsatuvining navbatdagi sonini boshlayapmiz. Bugungi qahramonimiz o'ta qobiliyatli Shohrux Suyunov. Butun dunyoga hozirgi paytda O'zbekiston nomini taratib kelayotgan yoshlardan biri. Ularni, demak, ustaxonalariga sizlarni bevosita taklif qilsak, ijodini o'zingiz ko'rib baho bersangiz. Assalomu alaykum. Sizni ko'rganimizdan xursandman. Mana xursandman, xush kelibsiz. Bu chiroyli joyda menimcha ustaxonangiz bor. Ha, shu joyda kichkina ustaxonamiz bor. Bahor taklif qilamiz. Sizni yo'nalishingiz umuman noodatiyda, hech kimnikiga o'xshamaydi. Qanday tanlagansiz bu yo'lni? O'sha institut tamomlayotgan paytimda bitta yo'nalish tanlashim kerak bo'lgan o'zimga va qaror qilganman turli xil janrda portretlar chizishni. O'zim yoshligimdan qiziqardim odamlarni hayron qoldirishga, shu janrda odamlarni hayron qoldirishga harakat qilmoqdaman. Chet davlatdagi telekanallarda chiqishlar qilgansiz. U yerda ham hayratda qoldirgansiz insonlarni. Qanday taklif tushgan? Masalan, Rossiyaga borish taklifi qanday bo'lgan? Rossiyaga borishda yoshligimdan orzum bo'lgan, o'zi o joyga borish. Keyin bir kuni shunaqa voqea bo'ldiki, o'zlari menga aloqaga chiqishdi. Ya'ni ijod ikki qo'lda, ikki oyoqda chizgan portretlarimni ko'rib, o'zlari aloqaga chiqishdi, meni taklif qilishdi. Juda kutilmagan narsa bo'lgan va o'zlarining takliflaridan keyin biz shartnoma qilib, shartnoma asosida borib kelganman. Adashmasam, hozir magistraturada tahsil olasiz. Ha, ikkinchi kursman. Aha. O'qishga ulguryapsizmi? Harakat qilyapman. Yaxshi. Qachonlardir mana shu oson yo'lni tanlasam bo'lardi. Boshqa ijodkorlarga o'xshab oddiyroq chizsam bo'lardi degan xayol o'tganmi sizdan? Yo'q, menda unaqa xayol kam o'tadi, chunki men o'sha aytganimdek imkon boricha harakat qilaman. Odamlarni hayron qoldirishga, hech kimga o'xshamaslikka. Turli xil finjonlardan, iplardan tayyorlangan asarlaringizni ham ko'rdik-da. Ha, menda asarlarim juda ham ko'p, ya'ni ijtimoiy hayotda foydalanadigan turli xil narsalardan san'at darajasiga olib chiqib, ulardan odamlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Meni ustun tomonim ham xuddi shunday. Shuning uchun odamlar ham mendan shunaqa narsa kutadi. Harakat qilaman shunaqa ijod qilishga. Bir paytni o'zida 8 ta chizgan asarlaringiz bor ekan. Ha, o'z rekordim 11 ta bo'lgan. O'sha ko'pchilik ishonmagan. 11 ta, aha. Ko'pchilik ishonmagan, ya'ni ikkita qo'lda ikkita oyoqda chizsa bo'ladimi deyishgan. Keyin o'shanda shu Anhor parkida chiqib, ikkita qo'lda ikkita oyoqda odamlarning oldida 11 ta futbolchimiz rasmini chizganman. Bu o'zim shaxsiy rekordim. O'zimga bo'lgan yana ham oshgan ishonch. O'zingizni ham chizganmisiz? O'zim chizganman, faqat bu institut paytida bo'lgan, o'sha darsligi bor edi, o'zimiz avtoportret chizishimiz, o'sha paytda chizganman. Ustaxonamning ochilishida ham chizganman. Bu yo'nalishda ijod qilishingizga ustozlaringiz qanday munosabat bildirishgan? Xo'p, boshida qanaqadir tanqid qilishgan, chunki boshdagi ijodlarim unaqa professionallik zo'r bo'lmagan. Hozirda qo'llab-quvvatlashadi. Ustaxonangizga kelib qoldik. Ustaxona mana shu Buxoro yetti ko'chasida ustaxonam bor. Chiroyli joyda joylashgan. Ha, o'sha tanlaganimiz ijodkorlar uchun mos muhit bo'lishi uchun. Mana ustaxonamiz kerak. Harakat qilganmiz imkon boricha, chiroyliroq. Sizlar ustaxonachi? Ha. Ijod qilyapman. Noodatiy ijodlarimdan biri qo'shiq bilan yoki she'rlar matnidan o'sha portret chizishga harakat qilaman. O'sha jarayonda hozir. Zo'r. O'zim ishga kelganda har doim o'zimda ish kiyimim bor, ya'ni ishga tayyor bo'lish uchun o'shanga ruxsat berasiz, men almashtira olaman.
yozuvlarini ko'ryapman. Ha, bu yerda Muhammad Yusuf portretini o'sha uni ona tilim kechirmang ona tilim she'ridan chizishga harakat qilyapman hozir. Bu jarayonni hammasi shu qora qog'ozga o'sha oddiy oq qalamdan konspekt qilganga o'xshab yoziladi bu. Yozuvdan keyin oxirida portret chiqadi. Yozuvlar uncha chiroyli. Bu o'zingiz yozyapsizmi yoki? Yo'q, o'zim yozib chiqaman. O'sha erinmasdan bittalar har bitta harfini chiroyli qilib yozishga to'g'ri keladi. Chunki qora qog'oz xato qilsa to'g'rilash imkoniyati qiyinroq. Uni imkon boricha chiroyli qilib yozish kerak. Odamlar o'qiganda ham shu maza qilish kerak, portretdan chiroyli. Ishlasammi? Ishlash mumkin emas, chunki oq qalam qanaqa bejalib ketishi mumkin. Chetidan ushlab tomosha qilmoqchi. Buni ham qilamiz. Chunki hozir mustahkamlangan. Demak, to'g'rilanadi. Yangilangan narsani ko'rishga bo'ladi. Lekin buni o'rniga boshqa portret bor. Serial jo'rayotgan portreti bor, tayyor bo'lgan. O'shani ko'rishga bo'ladi. Eng birinchi o'sha matn yordamida qilingan portret. Serial jo'rayotgan birinchi muhabbatini qo'shig'ini matnini yozib, o'sha ular xotirasiga bag'ishlab qo'yganman. 2023 yilda. Yozuvlaringiz juda ham chiroyli-da. Xuddi bosma mashinkada yozilganga o'xshaydi. Buni qanday uddalayapsiz? O'zim 6 yoshimda o'sha o'qish yozish bilardim, ya'ni meni ustozim dadam bo'lganda birinchi o'qituvchim. Shifokorni rasmini chizgan ekansiz. Shifokorni rasmini chizib boshlaganman. Uyda erta kitoblar ko'p bo'lgan, ko'p kitoblar o'qidik. O'sha 6 yoshimdan boshlab keyin o'sha erta kitobdagi rasmlarni ko'rib chizishni boshlaganman. Yozuvim juda chiroyli bo'lgan yoshligimdan. Ya'ni dadam bu narsaga juda qattiq qaraganlar, boshlang'ich ta'lim o'qituvchi bo'lganlari sababli. Agar men yozuvimda qanaqa bir xato bo'lsa, ular shuni daftarni olib, yirtib tashlardilar va qaytadan yozishga majbur bo'lardim. Yig'lab ko'p qayta yozishga harakat qilganman va hozir ham u daftarlarni turibdi uyda, ko'rsa bo'ladi. O'shaning uchun shu narsa menga qon-qonimga singgan yoshligimdan. Ijod qilish, mana shunday noodatiy ijod qilish bu mas'uliyatmi yoki nimadandir qochishmi, nima deb o'ylaysiz? Bunaqa ijod qilish bir tomondan qiziq va bir tomondan bilmadim, balki odamlarni boyagi odatiy ko'rib yurgan narsalaridan boshqaroq dunyoga olib kirish. Ya'ni ular xohlashadi rassom deganda mo'y qalam bilan yoki qog'oz qalam bilan chizadigan ijodkorni tasavvur qilishadi. Shu narsani odamlar miyasidan olib tashlab, rassom, ijodkor har bitta narsada, hayotimizda foydalanadigan narsalar bo'lsa, hamma narsada san'at ko'ra oladi, san'at darajasiga olib chiqa oladi. U ijodkor sifatida ko'rishi uchun o'sha harakat qilib kelaman. 2024-yilda yurtboshimiz tomonidan Mard o'g'lon mukofoti bilan taqdirlangansiz. Tabriklayman. Rahmat kattakon. Yutuqlaringiz ko'p bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Ichingizdan qanday kechinmalar o'tgan? Shaxsan prezidentimizni qo'llaridan qabul qilgan ekansiz. Xuddi shunaqa bo'lgan. Juda kutilmagan voqea bo'lgan. Sababi men bu mukofotga 2-yil topshirishim bo'lgan hujjat va topshirish jarayonida turfa xil gaplar bo'lgan. Chunki oddiy qishloqdan chiqqan yigit ololmaysan, buni foydasi yo'q. Men aytganmanki, yo'q, menga shu 30 yoshgacha imkoniyat bor. Imkoniyatim davrida harakat qilaman, ola olsam olaman, agar ola olmasam kerak emas. Va harakat qildik. 2-yilda hujjatlarni ko'proq qilib taxladik va natijalar bo'ldi. Va shundan so'ng bu natijalarimiz hurmatli prezidentimiz o'zigacha shaxsan yetib borgan ekanlar va ular ko'rib, qo'llab-quvvatlaganlar va shaxsan o'zlari Yoshlar kuni munosabati bilan 2024-yilda Mard o'g'lon davlat mukofotiga loyiq ko'rib, o'zlari taqdirlaganlar. Juda xursand bo'lganman. Unutilmas kun bo'lgan. Mana bir paytni o'zida biz bitta o'ng qo'lda masalan yozadigan bo'lsak, chap qo'limizni xohlasak ham harakat qildira olmaymiz, chap qo'lda yoza olmaymiz. Lekin sizlar ham o'ng qo'lda, ham chap qo'lda, ham oyoqlarda harakat. Shuni tushuntirib bera olasizmi? Bu qanday noodatiy sizdagi holat? Menga juda ham qiziq tuyulyapti-da. Keling, mana shuni bafurja kengroq. Nima talab qilinadi ijodkordan mana shunday chizish uchun? Xo'p, o'zi men 2023-yil oxirigacha, ya'ni unaqa emas, o'zi chap qo'lda yozmaganman ham, chizmaganman ham. Faqat hobbim bo'lgan. Kubik yig'ardim. Kubik shunaqaki, odamni barmoq motorikalarini miyasi bilan birlashtirib yuboradi. Ya'ni men qaramasdan ham yig'ib, ko'p mashq qilganim uchun barmoqlarimni his qilishni boshlaganman va u narsani chap qo'limda qilardim. Ya'ni chap qo'limda, bir qo'limda yig'ib yurardim. Keyin menda shunaqa g'oya bo'ldiki, bir kuni kel o'ng qo'limda rasm chizaman, chap qo'limda kubik yig'aman bir paytda.
keyin shunaqa bo'ldiki, 2 metrli portretni o'ng qo'lda chizdim teskari holatda va 5 ta kubik rubikni bir paytda o'sha chizish jarayonida tayyorlaganman, yig'ganman buzilganini. Va bu o'xshagandan keyin men aytganmanki, demak kubik rubik qila oldim. O'sha kubik rubik o'rniga qalam qo'shsamchi, ikkita qo'lda chizib ko'rsamchi degan fikr kelgan. 2023-yilda oxirlarida ikkita qo'lda portret chizib ko'rdim. Birinchi 3 ta chizdim, adashmasam, o'xshadi. Undan keyin 2024-yil yanvar oyida odamlarni yana ham hayron qoldirish uchun shunaqa g'oya keldiki, ikkita qo'lda ikkita yoqda rasm chizmoqchiman desam, bolalar bilan shunaqa gaplashdik, mana shunaqa ijod qilmoqchiman desam, tayyorlanasizmi? Qanaqadir sinab ko'rganmiz oyoqda chizishga dedi. Yo, tayyorlanmaganman, jarayonda bo'ladi. Syomkaga qo'yinglar. Agar o'xshasa, o'xshaydi, o'xshamasa hech narsa yo'qotmaymiz, hech kim ko'rmaydi deganman va jarayonda syomkaga qo'yilgan kechki payt soat 12 da, ertalab soat 3-4 gacha o'tirib ijod qilganmiz. 4 ta portret bo'lgan, 4 xil inson va bu o'xshagan. 4 ta portret, 4 xil inson. 4 xil inson bo'lgan va o'xshagan. Xursand bo'lganmiz, hammasi zo'r va ijtimoiy tarmoq sahifasiga joyladik. Juda ham tarqab ketdi keyin. Undan keyin 5 ta qildim, ya'ni ikkita qo'lda 3 ta, oyoqda 2 ta qilib 5 ta portret chizdim. Bu ham juda ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi. Va o'shandan so'ng Rossiyadan men o'zim kutgan va o'zim o'sha joyga borishga harakat qilgan dasturimdan o'zlari aloqaga chiqishdi. Ya'ni Ajoyib odamlar degan loyiha bor. Ularni o'zi menga aloqaga chiqdi, shartnoma qildik. Keyin u yerga bordim. Jarayon juda qiziq bo'lgan, chunki men ularga mart oyida chaqiringlar deganman. Yanvarda ijod qilishni boshlagan bo'lsam, atigi 2 marta portret chizdim va men shug'ullanishga, mashq qilishga imkoniyatim bo'lmagan. Keyin ular fevral oyida menga bilet yuborib, ertasi kuni kelishing kerak. O'sha biz jarayonni boshlashimiz kerak degan. Men juda anaqa shokda bo'lganman. Menga vaqt beraylik, bo'lmasa bir hafta deganman. Yo'q, hamma narsa hal, kelishing kerak deyishgan. Keyin borganman. Borganimdan keyin ular vazifani yana ham qiyinlashtirishdi. Senga bitta portret beramiz, 4 ga bo'lib chizasan uni, keyin birlashtirishing kerak va 20 daqiqa vaqt beramiz deyishdi. Men aytdim, buni iloji yo'q, chunki men shartnoma tuzganimda ham kamida 1 soat vaqt berasizlar degandim. Keyin ular aytishgandiki, yo'q, kelasan, rejissyor nima desa qilishing shart degan. Endi men yoshligimdan orzuyim bo'lgan yoqqa chiqish. Men uyda televizor ko'rib o'tirganda dadamga so'z bergandim, bir kuni meni shu joyda ko'rasiz deb va buni amalga oshirish imkoniyati bo'ldi. Xo'p deganman, bo'ldi, nima bo'lsa bo'ldi, tavakkal qilaman deganman. Lekin rosa hayajon bo'lgan. Keyin o'sha 20 daqiqa vaqt berishdi, chiqdik va imkon boricha diqqatimni jamlab chizishga harakat qildim va ular bergan vaqtdan 5 daqiqa oldin qilganman. Ya'ni 15 daqiqada bo'lgan hammasi. Bu menga boyaga sindirib bo'lmaydigan motivatsiya bergan. Oradan 1 oy o'tgandan keyin efirga ketdi. Uni ko'rganman. Ertalab soat 3-4 gacha uxlamasdan o'zimni videolarimni tayyorlab chiqqanman, ijtimoiy tarmoqqa joylaganman. Uxlab qo'yganman. Ertalab soat 8 dan boshlab menga telefon bo'lishni boshlagan. Tursam mashhurman deng. Tursam mashhurman, tursam hammasiga meni uyg'otishgan kelib, tushunmayman nima bo'layotganini. Tur seni hokimlar izlayapti, seni ko'pchilik qidiryapti, nimaga uxlayapsan deyishyapti. Men hayronman. Keyin shundan keyin hammasi boshlangan. Bu menimcha yillar davomidagi mehnatlaringiz, bolalikdagi orzularingizni ushalganligi. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? Oddiy insonlar ham sizga o'xshab mana shunday holatga kelishi mumkinmi? Ortiqcha tomonim yo'q, shunchaki men qolganlarga nisbatan shu sohada ko'proq harakat qilganman va ozgina izlanib turaman. Qaysidir kunlari kechqurun uxlamasdan qilgan ijodim samarasi bugunda ko'rinyapti. Ya'ni harakatda barakat emas, harakat, keyin qanaqadir barakat bo'lib qolganda. O'sha masalan bir kun uxlamasdan qilingan o'sha 2 qo'l 2 oyoqda chizilgan ijod samarasi keyinchalik ketyapti, lekin siz aytgandek ungacha bo'lgan uyqusiz tunlar, ungacha bo'lgan juda ko'plab ijodlar bo'lganda, buni shunchaki hech kim ko'rmaydi o'zimdan boshqa. Bilasizmi, hozir sizni ko'p gapirtirishdan ko'ra mana shu yerda ijodiy ishlaringiz bilan tanishib, sizni o'sha jarayonda ko'rishni juda ham xohlayapman. Nafaqat men, balkim teletomoshabinlarimiz ham ko'rishni xohlaydi. Sizni ijod ustidan marhamat. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, hammasi imkon boricha yozib chiqilgan, bittalab qatori buzilib ketmasligi, ya'ni shunaqa tekst yozishga to'g'ri keladi. Tekst yozganda portretni qanaqa chiqishi ham oson bo'ladi. Shuning uchun shoshmasdan bittalab yozib chiqiladi. Mana shu bitta portretga qancha vaqtingiz ketdi? Bu tayyor holatmi yoki yana bormi ishlari? Ozgina chalasi bor, bitib qolgan, 90%, 95% bitgan. Buni tayyor bo'lishiga bir haftadan ko'p umrimiz ketgan. Lekin jarayonda 5 soat, 6 soat har xil o'zimning vaqtimga qarab ishlaganman. Keyin ozgina mayda ish bo'lgani uchun
vaqt cho'ziladi va bunga shoshmasdan e'tibor bilan ishlash kerak. Xato qilib qo'ysa, keyin qaytadan qilishga to'g'ri kelib qoladi. Bitta suratingizda kichkinagina qizaloq og'iz qismiga niqob taqqan holatda tasvirlangan. Boshqa asarlaringizda itlarni ko'rdim. Kichkina bolachalarga hayvonot dunyosiga ko'p murojaat qilgansiz. Ayniqsa o'sha asaringiz meni hayratda qoldirgan. Xo'p, o'zim ya'ni portret janridan boshqa men o'zimning mutaxassisligim bor, ya'ni mutaxassisligim mahobatli rang tasvir rassomiman. Katta masshtabli razmerdagi rasmlarni devorlarga, tashqi qismiga yoki ichki qismiga chizish. O'shaning uchun va bu ijod davrida men bolajonlar orqali odamlarga qanaqadir o'zimning fikrimni o'sha mavzuga mos narsani yetkazib berishga harakat qilaman. Va bu shunaqa bo'ladiki, bolajonlar orqali yetkazilgan narsa bolalar samimiy va ularni hamma yaxshi ko'radi. Shuning uchun odamlarga ta'sir qilishi osonroq. Qaysi ijodim bo'lsin, albatta bitta bolajon qatnashishi shart bo'ladi. Bu yerda o'sha ko'rgan bo'lsangiz, ekologiya muammosi olib chiqilgan. Siz aytadigan asarda qizcha o'sha niqob kiyganda orqasida qip-qizil fonda tasvirlangan, ya'ni dengizga tashlanadigan chiqindilar dengizdagi o'sha dengiz hayvonlarini, o'simliklarni o'ldiryapti-da. O'shaning uchun anaqa rangi qizilga kirgan. Qizcha beg'ubor, u baribir uni boshqacha ko'radi dunyoni. U niqob kiyib, ko'zlarini yumgan holatda dengizni toza, sof, baliqlar yuribdi, o'simliklar bor deb tasavvur qilgan. Lekin doimo bunaqa emas degan ma'noda shu narsani asrab qolishimiz kerak, biz bolajonlarimiz uchun ham degan narsani ko'rsatib berishga harakat qilganman. Hozir mana sizning yo'nalishingizda deyarli hech qanday ijodkor ijod qilmaydi O'zbekistonda. Siz birinchilardan bo'lib ijod qilyapsiz. Siz mana shu ijod yo'lini yana qancha vaqt davom ettirmoqchisiz yoki boshqa yo'nalishlarda balkim o'zingizni sinab ko'rarsiz? Chunki juda ham keng qirrali ijodkor ekansiz, tinib tinchimaydigan. Har doim har xil, ya'ni yangilik qilishga harakat qilaman. Bitta narsani ikkinchi marta qaytib qilish men uchun ham qiziqarli emas. Shuning uchun keyingi ijodlarim yoki keyingi yillarda Shohrux Suyunov qanaqa ijod qiladi desa, o'zim ham savolga ba'zida qiynalaman javob berishga, chunki turli xil g'oyalar keladi, turli xil ijodlar qila olaman va buni o'sha jarayondan kelib chiqib yoki imkoniyatlardan kelib chiqib harakat qilaman o'sha amalga oshirishga. Mana bu yerdagi asaringizda, demak, noodatiy bu iplardan qilingan, Bu iplardan qilingan. Menga qiyin bo'lgan ijodlardan biri bo'lgan, chunki bunda 19 soat turmasdan ishlaganman. 19 soat vaqt ketgan, 4800 marta ip tortilgan, sanab chiqilgan. Bu yerda ijodlar ko'p, turli xil bir-biriga o'xshamagan. Xo'p, maska ko'rsataman hozir. Mana bu yerda ikkita qo'l, ikkita oyoqda chizilgan portretlar, mana bu joyda bor. Bu nuqtalardan qilingan. Nuqtalar? Ha. Yaqinda safarga borib keldim, oktyabr oyida. Angliya, Shotlandiya safarida bo'ldim va u joyda ko'pchilik biladigan, yoshligidan taniydigan Garri Potter filmi orqali mashhur bo'lgan bolajonlar bor, qahramonlar bor. Ularni portretini chizdim o'sha joyga borib. Ya'ni Garri Potter filmida mashhur ko'prikdan Garri Potter poyezdda o'tadigan joyi bor, Gryffindan Viadak ko'prigi. O'sha joyga borib, o'sha joy o'zida portretlarni chizdim. Garri Potter ham bor edi. Buni Angliyadagi o'sha do'stimizga sovg'a qilib kelganman. Va bu uni do'stlari Ron bilan va o'sha qizaloq Germiona. Zo'r. Nuqtalardan bu. Nuqtalardan qilingan. Qoyil. Orqasiga qarasangiz, anaqa o'tib qolgan flomasterda narsa. Bunday ijod qilish uchun, bunday mayda ishlash uchun odamdan nima talab qilinadi? Qanchalik sabrli bo'lish kerak? Qanchalik? Bilmadim, men unaqa sabrli ham odam emasman, men harakat qilaman. Nuqtalarni ko'pligiga qarang. Ijod paytida shunaqa bo'ladiki, men vaqt qanaqa o'tganini sezmayman. Shunaqangi kirib ketib qolaman ijod olamiga. Vaqt u yoqda boshqacha o'tadi. Bu yerda yana bitta rasmimiz bor va siz ham suhbat jarayonida bir so'radingiz. Bu kesilgan. Bu kesilgan, ha. Bu kesilgan portret, buni orqasiga to'qroq narsa qo'ysak ko'rinadi, hozir ko'rsataman. Men tanidim bu qahramonni. Ha, ko'pchilik taniydi biz. Hozir tomoshabinlarimiz ham ko'rishsa taniydi albatta. Albatta.
Tayyorlaning. Tomoshabinlar diqqat. Xo'sh, bu qaysi qahramon? Marhamat. Aktyorning ismi Mel Gibson. Yaxshi. Qanday uslubda tayyorlangan? Bu ko'rib turganingizdek oddiy qog'oz va kesilgan ko'rsangiz bo'ladi. Juda ham nozik narsa, chunki agar xato ketib qolsa, bittasi tushib ketsa ham portretga o'xshamay qoladi. Bu yerda ham noodatiy ishni ko'ryapman. Sizning ishingizmi bu Ha, yer? bularning hammasi meni ishlarim, noodatiy portretlar. Bu bor. Bunga shunaqa qilinadiki, buni zo'r tomoni bor, faqat bunga effekt qo'yish kerak. Ya'ni bunda ranglar mana siz yoshligingizda biz ko'pchilik ko'rgan plyonkalar bo'lgan. Plyonkalarni bilsangiz oq-qora qilib olinganda keyin rang berilgan. Bu ham xuddi shunaqa teskari effekt bo'ladi. Ya'ni ko'k rang sariq rang bo'lib qoladi. Ya'ni sovuq rang issiq rang sovuq rangga o'tib qoladi. Hozir bu yerda biz qo'yish kerak. Aha, ko'k rangni ko'ryapmiz. Ha, hozir. Qani effekt qo'ysak qanday bo'ladi? Tasvirchilarimizdan iltimos qilgan bo'lar edik. Mana shu effektni teletomoshabinlarimizga ham ko'rsatishlarini. Telefonda o'zimizga ko'rsataman. Demak, tasvirchilarimiz tayyor bo'lishsa, biz boshlaymiz. Ha, mana ko'rib turganingizdek ko'k. Aha, yarmi oq. Telefonda bunday qarasangiz oq-qora, qora-oqqa, ko'k sariqqa. Bunday mahorat qayerdan? Bu shunchaki o'ylangan. Mana xuddi shunaqa yana bitta portret bo'lgan. Bu qasoskorlar firma orqali mashhur bo'lgan mana. Kimligini ma'lum qilsa topsa bo'ladi. Kapitan Amerikani o'sha joyga borib, qidirib qilganmiz. Ya'ni Edinburg shahrida olingan sahnasi bor ekan. O'sha sahnasidagi joyni rosa qidirganmiz, chunki u yerda ozgina grafika ishlatilgan joylari bor ekan. O'sha joyga borib, keyin tayyor olganmiz. Endi nimani taqdim qilmoqchisiz? Mani eng kichkina mikro portretlarimdan bittasi, yagona nusxasi barmoq izidan bo'lgan. Barmoq izidan. Ha, barmoq izi shunchaki bosilgan va barmoq izini ustidan mana отпечатка ko'rsangiz bo'ladi. Barmoq izidan portret. Qoyil, barmoq izidan portret. Bu yerda odam tasvirlangan. Ko'pchilikka mashhur bo'lgan portretlar bu. Xo'p, jonli ko'ryapmiz portretlar. Manchester City futbol klubi o'yinchilari, futbolchilari ikkita qo'lda, ikkita oyoqda chizilgan va buni aynan o'sha Manchester Cityning O'zbekistondagi rasmiy ikkinchi hamkoriman va ular bilan birga ulab qo'ygan. Buni juda ko'pchilik ko'rgan, biz 50 millionga odam ko'rgan. Ular qo'lda chizilganlari. Endi oyoqda chizilganlarini ko'rishni ham xohlaymiz. Aha. Mana buniki. Ha, o'sha oyoqda. Demak, mana shu portret oyoqda chizilgan ekan. Ha, oyoqda chizilgan. Bu ham oyoqda chizilgan. Hozir solishtirib ko'ramiz. Qo'l bilan oyoqda chizilgan portretlar bir-biridan farqli jihati bormi? Aziz tomoshabinlar, bu oyoqda chizilgan, endi qo'lda chizilganligini ko'ramiz. Aha, hop. Mana qo'lda chizilgan portretlar. Hech qanday farq qilmaydi. Agar asarlaringizga qilganda ular sizga nima bo'ladi? Men haqimda menimcha o'sha nimanidir boshlagan bo'lsa, shu oxiriga yetkazmasdan qo'ymaydi. Ya'ni aytgandek 19 soatlab bo'lsa ham uxlamasdan shu ijod tugamaguncha ishlaydi. Bizlarni ijod rosa qiynaydi degan bo'lsa kerak. O'zingizni bundan 10 yildan keyin qayerda ko'ryapsiz? Kim sifatida ko'ryapsiz? Men boshqalarga o'xshab mablag'im bo'lsa, uy olishni, mashina olishni, ya'ni nimadirlarni ko'paytirishni yomon ko'raman. Men o'zimni shunaqa orzularim bor, ya'ni Shohruh Suyunov qayerda bo'ladi desa, sayohatda yurgan Shohruh Suyunov bo'ladi deganman. Men o'tgan yili Yevropa safarlarida bo'ldim va o'tgan yilgi hisobotimda qarasam, o'sha aytganim 5 yil bo'lmasdan 1 yil ichida o'sha amalga oshyapti va bundan xursandman. Bu yilgi rejalarimiz undan ham katta. Ya'ni O'zbekistonimiz bayrog'ini tasviriy san'at orqali ko'tarish, boshqa joylarga borib tanitish va o'zimning yoshligimdan orzuyim va o'zimning o'sha maqsadlarim bo'lgan. Shohruh Suyunov butun dunyoni aylanib chiqish kerak, butun dunyo ijodlarini ko'rish kerak va butun dunyoga o'zining ijodlarini taqdim etish kerak deb sayohatdagi ijodkor Shohruh Suyunov bo'ladi. Sayohat sizga nima berdi deb o'ylaysiz? Sayohat menga juda ko'p narsa berdi. Ya'ni men o'zimni bu yerda bo'ladigan g'oyalarim, ijodlarim ham bor va bu narsani yana ham rivojlantirib oldim. O'zimga bo'lgan ishonchni orttirdi. Tanishlar orttirdim men, boshqa do'stlar orttirdim.
va boshqa mamlakat madaniyati bilan tanishdim, san'ati bilan tanishdim, odamlari bilan suhbat qildim, joylarni borib ko'rdim va o'sha joylarda ijod qilish imkoniyati bo'ldi. Bu o'zimga bo'lgan ishonchni, o'zimga bo'lgan motivatsiyani va ijoddagi yangiliklarni ochib yubordi. Juda ham katta yo'l ochildi menga va bundan xursandman. O'zbekistonda umuman yoshlarga, ijodkorlarga, ayniqsa rassomlarga qanday imkoniyatlar yaratilgan deb o'ylaysiz? Yaratilgan bo'lsa, siz ushbu imkoniyatlardan qanday foydalanyapsiz? Imkoniyatlar juda ham ko'p. Hozirda ayniqsa juda ham ko'plab imkoniyatlar ochilmoqda. Ya'ni aynan men hozir e'tibor etgansiz, ham o'qiyman, ham ishlayman, undan tashqari ijod qilaman va ijodlarimiz Yevropa safarlarida bo'lganimda meni qo'llab-quvvatlaganlar o'sha davlat rahbarimiz, Oliy ta'lim vazirligi, Yoshlar ishlari agentligi rahbariyati bo'lgan. Ular qo'llab-quvvatlashi asosida men chet el safarlariga borib keldim. Ya'ni men hech qanaqa o'zimdan mablag' sarflamagan holatda davlatimiz ko'magi asosida men borib kelyapman. U yoqda xavfsizman va bu narsa nafaqat ijodkorlarga, barcha yoshlarga, har bitta sohaga juda ko'plab imkoniyat ochmoqda. Sizni nima ko'p qo'rqitadi? Muvaffaqiyatsizlikmi yoki har kuni bir xil bo'lib qolishmi? Har kuni bir xil bo'lib qolish qo'rqitadi, chunki muvaffaqiyatsizlikdan qo'rqmayman. Muvaffaqiyatsizlik keyingi muvaffaqiyat uchun bitta qadam aslida. Shuning uchun qachon muvaffaqiyatga erishsa bo'ladi degan savolga javob berib bo'lmasligi mumkin, lekin qachon muvaffaqiyatsizlikka erishsa bo'ladi degan savolga javob bersa bo'ladi. Ya'ni harakat qilmaganda albatta muvaffaqiyatsizlik bo'ladi. Rassomni nima sindiradi deb o'ylaysiz? Yaqinlarini ishonchsizligi odamni baribir qanaqadir sindiradi. Lekin yoshligimdan bu narsa bo'lgani uchun menda bu narsa qarshi tomonga ishlagan, ya'ni menga bo'lgan ishonchsizlikdan isbotlashim kerak, qila olishim kerak degan fikr bo'lgan va hozirda hamma qo'llab-quvvatlaydi bu narsani. Va hozirda ya'ni endi bundan keyingi masalada agar meni sindiradigan nimadir kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta moliyaviy qiyinchiliklar bo'lishi mumkin, chunki baribir och qoringa ijod qilish qiyin. Va bu narsa boyaga siz ijod qilasiz, mehnat qilasiz, undan qanaqadir daromad kelmasa, o'zingizda ham qanaqadir ijod qilgingiz ham kelmaydi. Oliy maqsadingiz nima? Butun dunyo Luvrga Mona Lisani ko'rishga borgani kabi butun dunyodan Shohrux Suyunov asarlarini ko'rishga O'zbekistonga kelishlarini, aynan qidirib kelishlarini xohlayman. Qanday asar chizsangiz siz muvaffaqiyatli asar yaratgan bo'lasiz? Har bitta rassom bitta asar bo'ladi va u tanlanib mashhur qilinadi va shu asar orqali ham u rassomning narxi qanaqadir ko'tariladi, obro'si ko'tariladi, asari ham xuddi shunaqa qimmatli bo'laveradi. Shuning uchun yillar davomida meni ham qaysidir asarim tanlanadi. O'sha asarim butun ommaga mashhur qilinadigan darajada, ya'ni bitta asar bo'ladi, mukammal asar. U nafaqat meni va o'zini tanitadigan asar bo'ladi, lekin hali unaqa asar yaratilgani yo'q, lekin yaratilish jarayonida. Qalbingizga quloq solmay yaratgan asaringiz bormi va bu qanday chiqqan natijasi? Bunaqa asarlarimiz bo'ladi. Hozirda juda kamaytirganman. Bundan oldin o'sha jarayonda bo'lganda ko'proq buyurtma asosida ijod qilardim. Chunki hali aytganimdek o'sha moliyaviy tomonlama erkin bo'lishim uchun harakat qilganman. Buyurtmalarni ko'proq olardik va bu buyurtmalarda hech qanaqa emotsiya berib bo'lmaydi ularga, chunki men xohlagan ish emas, odamlar xohlagan ish. O'shaning uchun buyurtmalarni hech qaysiga qanaqadir xohlamay qiladi odam ijodini. Sizni jamiyat ilhom manbai sifatida ko'rishsa, bu siz uchun sharafmi? Ha, albatta, chunki men harakatlarimni hammasi shu uchun, ya'ni boya aytganimdek, yoshligidan ijodga qiziqqan, qanaqadir ijodga bo'lgan mehri, qiziqishi, qobiliyati bo'lgan farzandlarini ko'rgan ota-onalar shu sohada yo'naltirishini xohlayman. Ya'ni qanaqadir men orqali ko'rib, ana shu bola shu ish qildi, demak sen ham qila olasan, tarbiyalasak degan narsani ular ko'rishni xohlayman. Siz o'zingizni cheklovlarni yenggan rassom sifatida bilasizmi? Ha, men shunaqa bo'lsam kerak, chunki mana siz o'zingiz ham so'rayapsiz, mo'y qalamda qilgan ishlaringiz kam ekan. Rassom deganda mana siz ham xuddi shu narsani tasavvur qilyapsiz. Ya'ni rassom mo'y qalamda ijod qiladi deb mana shu narsani nima olib tashlamoqchiman odamlarning fikridan. Ya'ni men ijodkor bo'lmoqchiman. Nafaqat rassom, men ijodkor bo'lmoqchiman. Ijodkor har narsada ijod qila olsin. Chegara qo'ymasin o'ziga hech qanaqa. Masalan, deylik mo'y qalami yo'q uni yonida, nimadir ko'rsatib berish kerak. Uni oldida tuz bor, shakar bor, guruch bor yoki umuman hayotda foydalanadigan ip bo'lsin, karton bo'lsin, hamma narsada ijod qila oladi agar ijodkor bo'lsa. Va men bu narsani odamlarga ko'rsatib kelyapman hozirda. Har bitta yaratayotgan asaringizda g'oyalarni qanday shakllantirasiz o'zingiz? Xo'p, boshida ijod boshlaganimda ijtimoiy tarmoqlar orqali boshqa rassomlarning ijodlarini kuzatib, o'sha g'oyalarni shakllantirardim. Hozirda atrof muhitdan, odamlardan o'sha suhbatlashaman, odamlarning emotsiyalarini ko'raman yoki atrof muhitda oldimda bor narsalardan to'g'ri foydalanib, uni
san'at darajasiga, ijod darajasiga olib chiqishga harakat qilaman. Birinchi Shohrux Husayinovni kubikchi bola deb aytishardi meni. Ya'ni men kubik rubik yig'ib yurardim. O'sha kubik rubik orqali mashhur bo'ldim. Mana hozir kubik rubiklar haqida gapirdingiz, bizga ko'rsatib bera olasizmi? Yoningizdami? U har doim yonimda yuradi. O'shaning uchun o'sha meni kubikchi bola deyishardi. Mana hozir ham yonimda. Xohlasangiz ana o'zingiz ham aylantirib ko'rsangiz bo'ladi. Как buzib bersangiz. Juda ham qiyin-ku. Ranglarni bir xil qilish men uchun juda ham qiyin. Xo'p, mana bu yoqqa aylantirdik. Mana har xil bo'ldi. Xo'p, marhamat. Bu o'zi yig'ish juda qiyin emas. Kitobga kitobda chekganda menga eng katta yordam bergan narsa shu bo'ldiki, ya'ni meni barmoqlarim bilan ham yodlab qolgan, avtomatlashadi barmoqlaringiz. Nima qilayotganingizni o'zingiz bilmagan holatda miya qaror chiqaradi. Faqat juda ham tez harakat qilaverasiz. Buni o'zingiz bilmaysiz. Men sekin harakat qilsam, sekin formalar bor o'zimga bo'yicha. Sekin harakatlanganida buni qilish juda qiyin. Ya'ni men o'zim esimdan chiqarib qo'yaman. Agar xotiramdan qilaman desam, buni barmoqlarimga topdim. Shunchaki nima qilayotganimni barmoqlarim bilan bilmayman. Mana ko'pchilik hayron bo'ladi. Ko'pchilik nima qilgan, buzilgan, har tomonlama buzilgan. Buni qarab, bundoq qilib qilsam bo'ladi. Xo'p, bugun siz bilan juda ham yaxshi suhbat qurdik deb o'ylayman. Teletomoshabinlarimizga ham yoqdi degan umiddamiz. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Xo'p, kelganingiz uchun, tashrif uchun rahmat, xursand bo'ldim taklif uchun. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Mukofotlaringiz ko'p bo'lsin. Juda ham bundan ham taniqli bo'lganingizda yana siz bilan suhbatlashish nasib qilsin. Ilohim, bundan keyingi suhbatda boshqa davlatlarda bo'lsa ham xursand bo'laman. Biz boramiz albatta. Bizga bo'lgan mehr muhabbatingiz uchun sizlarga ham rahmat. Xayr, salomat bo'ling.